Assalomu alaykum, Olyapmi? qadrli obunachilar. Navbatdagi mijozimizga shag'al mahsulotini to'kib berish jarayonidan lavhalar tayyorladik. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab 24 ga 7 xizmatdamiz. Hova, Yevro, Kamaz, Zil avtomashinalarida qurilish xom ashyo mahsulotlarini istalgan turini istalgan hududga yetkazib beramiz. Narxlar arzon, sifatlar oliy darajada. Qurilish qilayotgan yaqin do'stlaringga yuborib qo'yishni esdan Sen oldiga chiqarmanglar. Bizga boraversan. obuna bo'linglar. Ayt, oldiga Layk tez bosinglar, boraversan. izohlarda fikrlaringni qoldiringlar. Bundanda qiziqarli videolarni tayyorlashda davom etamiz. Hammalaringizga omad, Allohim hammalaringni o'z panohida saqlasin, o'ylagan maqsadlaringga Allohim yetkazsin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.